Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar Samandarbek, bugungi videomiz Surxondaryo viloyati Jarqon tumani Kakayda bo'lyapti. 3-bo'limda Sharq yulduzi Mustaqillik mahallasi bo'lib o'tyapti. Sharq Rashid deb, hurmatli obunachilar. Biz bugun bir ayjonimiz tayyorlagan yetib kelgan o'zimiz jamoa bilan, mana shu musofir degan akamiz nomi bilan xudo xolasa tadbir chiroyli o'tadigan etamiz. Ayamizga surpriz qilish uchun mana shu chiroyli sovg'alar oldik. Agar taklif bo'lsa, albatta ekranga chiqqan telefon raqamiga murojaat qilib, ota-onangiz yaxshi kunlarda mana shunday chiroyli sovg'alar jo'natishingiz mumkin. Bugungi tislomiz 3-sentyabr, sentyabr oyi uchun ham zakazlarni olib boshladik. Unda biz boshladik, qani ketdik. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdur, suyanganim dil xumorim. Ko'zimning nuri onamdur. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdur, suyanganim dil xumorim. Ko'zimning nuri onamdur. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri onamdur. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri onamdur. Yonginamdan xijilmagan, alalab tinim bilmagan, hech kimlardan kam qilmagan. Ko'zimning nuri onamdur. Qalbimda tilagim bidor, onajonim rahmat ming bor. Yuzlari nurli onam bor. Ko'zimning nuri onamdur. Assalomu alaykum. Onamdur. Hozi yaxshi bo'lsa charchamasmi? Bizni kim jo'natdi deysiz? O'g'lim jo'natganda. Musofir degan farzandi nomidan ketdi. Mana jannatim onam tortlarini olib keldik. Xudo xolasa hayitingiz bilan mana shu tortda ishimiz qabul qilib oling, marhamat. Siz uchun yana bir sovg'a olib kelganmiz. Xudo xolasa hajlarga umraga boradi, Ka'batulloh olib kelganmiz. Ichida Qur'oni Karim kitoblari o'tib boradigan, arab ham o'zi tarjima qilingan. Tagida joy namozlari ham bor. Shuni nevarangiz topshirasiz. Siz uchun ham bir joningizga xoshingizga, marhamat. O'zi go'zal tengsiz ibog'ayada, irodami balki ismi ziyoda. O'zi go'zal tengsiz ibog'ayada, irodami balki ismi ziyoda. Eh do'stlarim o'zi yorug' dunyoda, eh do'stlarim o'zi yorug' dunyoda. Onamga o'xshagan qizlar bormikan, onamga o'xshagan qizlar bormikan. Osmondagi oyni arzu qilmayman, bazilardek boyni arzu qilmayman. Osmondagi oyni arzu qilmayman, bazilardek boyni arzu qilmayman. Dunyo kezib ko'rsam ekan bilmayman, dunyo kezib ko'rsam ekan bilmayman. Onamga o'xshagan qizlar bormikan, onamga o'xshagan qizlar bormikan. Taqdir bo'lsa tuy ham bo'lar bir kuni, topar har bir inson izlagan juftini. Taqdir bo'lsa tuy ham bo'lar bir kuni, topar har bir inson izlagan juftini. Qodir do'stim aytgini menga rostini, qodir do'stim aytgini menga rostini. Onamga o'xshagan qizlar bormikan, onamga o'xshagan qizlar bormikan. Yarışqında yandırıp suni boyunda durar, yarışqında yandırıp ellerinden sıvışsam çanqağımı kandırıp, ellerinden sıvışsam çanqağımı kandırıp. Piyaladan su içtin, ay güzelim yerinden. Bir piyala su içir, labin degen yerinden. Piyaladan su içtin, ay güzelim yerinden. Bir piyala su içir, labin degen yerinden. (Gülüyor)
oshakan, suvni bo'yira oshakan, shu kiz qaramqa oshakan, suv so'rasam bermijak yomon bag'rida oshakan, suv so'rasam bermijak yomon bag'rida oshakan. Piyala da su içtin, ay güzelim yerinden. Bir piyala su içir, ledin digen yerinden. Piyala da su içtin, ay güzelim yerinden. Bir piyala su içir, ledin digen yerinden. Seni görmeke geldim, su içmek bir bahane. Piyaladan su içtin, ay güzelim yerinden. Bir piyala su içir, ledin digen yerinden. Piyaladan su içtin, ay güzelim yerinden. Bir piyala su içir, ledin digen yerinden. Piyaladan su içtin, ay güzelim yerinden. Bir piyala su içir, ledin digen yerinden. Piyaladan su içtin, ay güzelim yerinden. Bir piyala su içir, ledin digen yerinden. Bir piyala su içir, ledin digen yerinden. Musofirda farzandingiz kunadi, taassurotlaringiz qanday bo'ldi? Zo'r. Hali o'ynadilar, yana qo'shiqlarimiz bor. Undan oldin mana sizni umr yo'ldan beramiz. Mana shunda niyat qilib yurgan farzandimda yoki oilamda tabriklash niyatlarim bor edi degan dilxorlarga o'sha hozir dilxorlar amalga oshirsa sizni bir tabriklab qo'ysam. Marhamat. Shu sabrda dedingiz. Voy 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 mo'ke. Sabr. Ha, kana, rahmat. Sog'lik bo'lmasin. Musofirda farzandingiz ko'radi, dil izhorlaysiz, olajon taassurotlaringiz ham. Marhamat. Nasib bo'lsa bolalarim qo'shqarmay qo'shaqarsin. Uloq qizi ko'p bo'lsin. Xursandmisiz? Xursand. Tabrikingiz bor. Mening baxtim bari sog'-salomat bo'lsin. Uloq qizi ko'p bo'lsin, nasib bo'lsa. Assalomu alaykum. Mehmonlar yaxshi kelganingiz. Hatini ham tabriklayman. Sizlarga kirib dursin, bizning vaqtimizga salom bo'lmasin. Niyatlarimiz kiyan akamizlar, sizlarga ham kattakon rahmat. Kerak. Niyatlaringiz bo'lsa, hozir ukalarga murojaat qilib beramiz. Boshqa dan sakingiz, omon bo'lsin boshingiz. Ayta qolingiz, hozir necha yoshingiz? Rahmat. Katta qiz bo'l, nasib qilsam. Katta qiz bo'l, nasib qilsam ya qizim. Rahmat, rahmat. Ular mana shunday chiroyli sovg'alar arzimasa ham xudo xolasa hajlarga murojaat qilib niyat qilaman. Birinchi qadamni bossa inshaalloh shaharga borganda bizlar chaqiramiz, kutib olamiz inshaalloh mana shunday chaqiramiz. Shuh navoni chaling, ushal avjidan, davrani kengroq oling, qani qaytadan. Shuh navoni chaling, ushal avjidan, davrani kengroq oling, qani qaytadan. Yayrab dildan, yayrab baxtidan, otam o'ynasin ey, o'ynasin onam.
yayrab dildan, yayrab baxtidan. Otam o'ynasin, ey o'ynasin onam. Menga xudo bergan jona jonlarim, mehrin ayamagan mehribonlarim. Menga xudo bergan jona jonlarim, mehrin ayamagan mehribonlarim. Davlatim, savlatim, eng katta baxtim, otam o'ynasin, ey o'ynasin onam. Davlatim, savlatim, eng katta baxtim, otam o'ynasin, ey o'ynasin onam. Bismillah, xolis niyatim hamroh. Nasib aylasa Alloh, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim. Farzim, qarzim, sharafim, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam foyida, otamning duoida. Menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Yelkam uzra mindirib. Rahmat. Ularimiz ham oy barvon qilsin. Hozirda boshqa ballar ham bosh yursin. Topqonni yeydik. Qo'shqonni qo'shqasin. Nima niyat qilamiz niyatlar edib. Sizlarga ham katta rahmat desin. Sog'lik salomat elimizsin. Topqon to'g'ri yetkazsin. Qo'shqarmani qo'sha qarz nasib qilsa, uli qizi ko'p bo'lsin. Nimaki niyat bo'lsa niyatlariga yetsin, sog' salomat o'ynab kulib safarlardan sog' salomat bola chaqasini oldiga qaytib kelsin. Nimaki niyat bo'lsa niyatlariga yetsin. Ammo qo'shsa qarsin kelinlarim, ullarim, nevaralarim bar to'ylab qilib tayyor nasib bo'lsa.